Samarqandda Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki boshqaruv kengashining 9-chi yillik yig'ilishi boshlandi. Mazkur muhim tadbir bank yutuqlarini namoyish etish hamda Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki boshqaruv kengashining strategik yo'nalishi va tashabbuslari bo'yicha qimmatli tushuncha va ko'rsatmalar olish uchun tashrif buyurganlarga noyob imkoniyat yaratib beradi. Ayni shu maqsadda 2000 dan ortiq qatnashchilar Samarqandda yig'ilishgan. Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki bu ko'p tomonlama bank hisoblanib, bu barqaror, ekologik, toza va texnologik infratuzilmani rivojlantirish orqali Osiyo va undan tashqarida insonlarning iqtisodiy va ijtimoiy farovonligini oshirish bilan shug'ullanadi va uning hozirda 109 ta a'zosi bor. 2016 yilda tashkil etilganidan beri ushbu bank O'zbekistondagi loyihalar uchun 3.1 milliard dollarga teng bo'lgan investitsiyalar kiritgan va 2024 yilning boshida esa davlatimiz rahbari tomonidan 2.6 milliard AQSh dollarga teng bo'lgan davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan loyihalar uchun 3 yillik kelishuv imzolanishi orqali ushbu hamkorlik yanada mustahkamlandi. Markaziy Osiyoda Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki mintaqaviy aloqalarni rivojlantirish, energetika va suv resurslarini boshqarishni takomillashtirish va iqtisodiy o'sishni rag'batlantirishda muhim rol o'ynaydi. Ta'kidlash kerakki, mazkur xalqaro tadbir Markaziy Osiyoda birinchi marotaba tashkil etilmoqda va O'zbekiston mezbon sifatida tanlangani ham bejiz emas. Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar bankining navbatdagi yig'ilishi O'zbekistonda o'tkazilishidan bilishimiz mumkinki, jahon darajasida O'zbekistonning shiddat bilan rivojlanayotgan ko'rsatkichlarga ishonch bilan qaralmoqda. Oddiy misol, bu bankning initsial mablag'lari hisobiga O'zbekistonda ko'plab loyihalarni amalga oshirish imkoniyatiga egamiz. Ya'ni u ijtimoiy soha obyektlari, qurilish, iqtisodiyot, umuman barcha sohani jamlab olgan holda amalga oshirayotgan loyihalarni istiqbolli tendensiyalar asosida rivojlanib borilishi bu O'zbekistonning iqtisodiyotiga navbatdagi qadam bo'ladi, navbatdagi o'sish bo'lishini ko'rishimiz mumkin. 2 kun davomida infratuzilmani moliyalashtirishdagi innovatsiyalar, iqlimga chidamlilik, barqaror rivojlanish va infratuzilma loyihalarini raqamli transformatsiyalash masalalariga bag'ishlangan 25 dan ortiq panel muhokamalari bo'lib o'tadi. Ko'p millatli banklarning bosh qarorgohlari asosan har xil mintaqalarda joylashgan, lekin Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki uchun Osiyo juda jozibali, chunki belgilangan vazifalarni bajarish uchun ushbu mintaqa qulay. Kelajak uchun infratuzilmani qurish masalasida esa biz Osiyo mintaqasiga rivojlanish maqsadlari uchun kerakli resurslarni jalb qilishimiz mumkin. Mazkur xalqaro yig'ilish hamkor institutlar, biznes rahbarlari, fuqarolik jamiyati va turli sohalardagi ekspertlar bilan yaqindan hamkorlik qilish uchun muhim platforma hisoblanadi.